ustasi, qiziqchi Avaz Oxunni taklif etamiz. Marhamat. Muzaffar Mirzabekov. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Otaxonlar, onaxonlar, aka-ukalar, opa-singillar. Bugun mana shu ajoyib konsertda sizlar bilan diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Alisherdan o'rganyapman men ham. Rahmat, rahmat. Chiqqandan mana shu boshlandi, mana shu. Zo'r ekan-da mana. O'zida o'zi qarshi chalar ekan tomosha, mana shunaqa turibsiz mana. Ana. Ana. O'rganib oldim, men ustoz deb qo'ydim hozir, ustoz deb qo'ydim. Salomat bo'lsin. Juda samimiy san'atkor, juda samimiy. Hech bir xafa bo'lganini, qovoq solganini, bir jahli chiqqanini ko'rmaganman shu Alisher Epayevni. Qachon qarasa tabassum bilan mana shundoq. Mana shundoq, kattaga ham, kichikka ham, hammaga mana shundoq. Mana shundoq. Salomat bo'lsin. Muxlislari ham samimiy, qarang. Qo'shiqlari ham samimiy. Hamma qo'shiqchilar rashk qilmagan deb qo'shiq aytsa, Alisher Fayz nimaga rashk qilmaysan deb qo'shiq aytadi. Men aytdim, rashk qiladigan ish qil. Yuvoshjon. Nimasini rashk qiladi buni xotini? Nimasini rashk qiladi? Sotvi telefon ishlatmaydi. Hozir syomka qildi xolos. Umuman ishlatmaydi. To'yiga to'g'ri boradi, uyiga to'g'ri keladi. Sastab hammasi erkaklar. Tunov kuni to'yiga bordim. Raqqosalar ham erkaklar. Nimasini rashk qiladi buni? Yana g'aflatda qolmagin deyman, dildor deb qo'yadi yana. Juda bir oilabob ashulacha. Biz ham oilabob yigit. O'g'lingizlar kuyov bo'lsin, qizingizlar kelin bo'lsin, Alisher Fayz to'ylaringizda borib xizmat qilsin. Chaqirsanglar orasida bir ro'ga mana boraman, xudo xolisa. To'y bo'lsin iloyim, ha? To'y bo'lsin. Mana hozir yoshlarimizni qarang, to'ylari to'yxonalarda bo'lyapti. Juda chiroyli, ha? Hozir yoshlarni ko'ngliga qarab ota-onalar to'y qilyapti. So'rayapti, yigitlardan so'raydi masalan, o'g'lim, yaxshi ko'rgan qizing bormi? Yo o'zimiz topaylikmi birontasini deydi. Qizlardan ham so'raydi. Qizim, orqangdan birontasi keladimi? Yo kelganlardan birontasini o'zimiz tanlaylikmi deydi. To'g'rimi? So'raydi. Mana oldin bunaqa narsa yo'q edi. Mana yoshi ulug' ayollar o'tirishibdi, onaxonlar o'tirishibdi. Oldin sizlardan hech kim so'ramagan, ha? Yaxshi ko'rganing bormi deb so'raganmi? So'ramagan. Shunda ota-ona kirib turib, qizim, tur o'rningdan, sandiqqa ko'ylaklaringdan sol. Ko'rpachadan ol ushla tursa. Ikkita yostiq ham ol, chiq betdan. Voy, tinchlikmi oyijon, er keldi senga, chiq tur. Erga beryapsan. Parajini o'ra chiq tur. U kimga tegyapti? Qayerga tegyapti? Kuyov bola nechinchi yil nima ish qiladi? Hech kim hisobot bermagan. Shundoq paranjiga o'rab, Qo'qonavaraga ortib olib ketgan. Endi sizlarga savol. Nima uchun oldinlari kelinlarni paranjida olib ketgan? Sababi borgan yo'lini eslab qolmasin. Ertaga qaytib kelmasin deb shu paranjiga o'rab olib ketishgan. Mushuni ham adashtirmoqchi bo'lsangiz, qopga solib olib ketasiz-ku. Qaytib keladi-da bo'lmasa. U kelin ham hisoblagan, 4 marta chapga qayrildik. 6 marta o'ngga qayrildik. Bitta razvorot qildik. Keyin qayoqqa yurdik? Ha, nima bo'lsa bo'ldi, peshanamdan ko'rdim, ketdi. Kiyovni ham to'ydan keyin ko'rgan. Siz o'sham
Ha men o'sha. Mana o'tgan kunlarda ham bor u. To'g'rimi? Ha endi hozir yigitlarni ko'ylak qaraydi ota-onalar, so'raydi. So'ramasa ham aytaveradi bular, beti yo'q. Yigitlar uyalmaydi. Oyijon, men palonchagan qizini yaxshi ko'raman, o'shani olib berasiz menga. Kim? Palonchagan qizi. Voy, o'g'lim. U sandan katta-yu. Muhabbat yosh tanlamaydi, oyijon. Ha uni eri bor-u? Ular bir-birini sevmas ekan, oyijon. Ha, xo'p, mayli, xotiningga nima deysan? Aşağıda ko'payib ketdi hozir. Mana qizlar ayta olmaydi, qizlar ayta olmaydi. Ular uyaladi. Masalan, palonchini yaxshi ko'raman deb ayta olmaydi, lekin qizlar ham o'ziga pishiq. Ichidan pishgan bular ham. Agar begona yigitdan sovchi kelsa, palonchidan sovchi kelyapti qizim, nima deysan desa, qizlarimiz nima deydi? Oyijon, men hali yerga temayman, men hali o'qish bitiraman, shoira bo'laman, keyin o'ylab ko'raman deydi. Agar bobada o'zini yaxshi ko'rgan yigitidan sovchi kelsa, ha? Palonchidan sovchi kelyapti, nima deysan desa, endi o'qib ham nima bo'lardim oyijon, o'ylab qarasam. Hozir nima ko'p, shoira ko'p. Shunda ham roziman demaydi qiz bola, ha? Nima deysan desa, sizlar nima desanglar shu deydi. Qiz bolani bunaqa degani 54 marta roziman degani bo'ladi. Yo, bizda boshqacha baribir. Masalan, chet elda, meni kechirasizlar-ku, men aytishga majburman. Er xotin, o'sha yigit bilan qiz to'ydan oldin bir oy birga yashar ekan, er xotin bo'lib. Agar yulduzi yulduziga to'g'ri kelsa, bir-biriga yoqsa, keyin to'y qilib er xotin bo'lar ekan. Bo'lmasa to'g'ri tushuntirib ketaverar ekan. Uzr, seni menga to'g'ri kelmadingiz, men. Siz qizim xafa bo'lmas ekan. Yo'q, men bitta sizga to'g'ri kelmayotganim yo'q. Xafa bo'lish yo'q desa, yo'q, birinchi marta emas, o'rganib ketganman, nechun variantlar ko'p. Ketaverar ekan. Mana qozoqlarda olib qochar ekan. Sovchilikka ham borib o'tirmas ekan, shart mashinaga solib olib qochar ekan, tamom. Kim olib qochsa o'shaniki. Bittasi olib qochayotgan ekan, onasiga telefon qilibdi. Oyijon! Ha, bolam, tinchlikmi? Mani olib qochishyapti, oyijon! Voy o'lay, qanaqa mashinada, qanaqa mashina? Captiva, oyijon, Captiva! Ha, baxtli bo'l, bolam, qo'sha qari qo'shganing bilan. Bizda mana sovchilikka borishadi, sovchilikka borib qizni o'sha ota-onasidan rozilik oladi. Endi mana shu o'tirgan ayollar. Sovchilikka borganlar bormi ichingizda? Mana qo'linglarni ko'taringlar. Qo'qmay ko'taraveringlar, bu savobli ish. Ko'pchilik ikkilanyapti, o'xshamaganmi deymanda. O'xshamasa ham bola yoqib ketasiz. Mana borgan ekan ko'pchilik ayollar, onaxonlarimiz borgan sovchilikka. Hurmatli ayollar, mani kechirasizlar-ku, shu sovchilikka borganda juda ko'p yolg'on gapirasizlar. Deyarli yolg'on gapirasizlar. Masalan, sovchilikka borganda hamma ayollarimiz gapiradigan gapi bor. Nima deydi? Biz xonadoningizga nimalikka? Qulchilikka keldik deb kelinni olib borib rosa ishlatasizlar keyin. O'shaning uchun ona xonlar sovchilikka borganda to'g'risini aytaveringlar. Biz xonadoningizga qul olib ketgani keldik. Mana shu gap to'g'ri bo'ladi mana. Yana o'zlaricha badiy qilib gapirishadi. Sizda bitta gul bor ekan. Bizda bitta bulbul bor. U bulbul ham qiruvchiga kirgan. U bulbulligi qolmagan, qarg'a bo'lib yotibdi. O'shani ham to'g'risini aytaveringlar. Sizda bitta qul bor ekan. Bizda bitta tul bor, mana bitta mana. Vaqti ochilmayapti. Bo'sh bo'lsa, mana shunga beringlar, iltimos. Ana shunda to'g'ri bo'ladi mana. To'g'ri. Endi mana o'sha
begona xonadondan bir qizni olib ketish ham oson emas. Sovchilikka ham bir marta borilmaydi, 5 marta, 6 marta, 10 martagacha borasiz kerak bo'lsa. Qizni ota-onasi ham bo'pti deb qo'yavermaydi boshida bir birinchi marta, to'g'rimi? O'ylab ko'ramiz, hali o'qish kerak. O'zi ikkita diplom olib bo'lgan bo'lsa ham hali yosh. Endi bashaqaday, to'g'rimi? Oson emas. Oson emas. Ayniqsa oldinlari kelinni olib ketish ham oson bo'lmagan. Mana men yoshligimda o'zim ko'rganman, avtobus kelardi, avtobus. Eslaysizlarmi? Avtobus kelardi, kelinni olib ketgani, kelinni bu yoqdan yangalar olib chiqishardi, xayrlashish marosimi bo'lardi. Dahshat. Armiya ketayotganda ham bunaqasini ko'rmaganman. Aka, uka, opa, singil, jiyanlari hammasi bilan xayrlashgandan keyin otaga kelganda hech kim chidab tura olmasdi. Qiz bola ham mana shu otasini bo'ynidan ushlab ketmayman derdi mana shunday. Derdim mana shu o'zim amakimni qizini uzatayotganda mana yig'lab yuborganman kichkina bola edim. Mana shu bo'ynidan ushlab olgan ketmayman deyaptida. Yangalar kelib qo'lini tortib kuchi yetmayapti. Bo'ynidan ushlab olgan 11 bilan qayirib qo'lini. Barmoqlarini orasini plastik gubka bilan qayirib yechib zo'rg'a yulib olganda. Onasiga yopishib olardi keyin. Onadan ajratib, amallab, qo'lini qayirib, yangalar ham baquvvat bo'lganda. Avtobusga olib kelardi, eshigini ushlab olardi. Chiqmayman derdi mana shunday qilib. Chiqmayman, bu yoqdan bitta yangi sochidan tortardi oshiqasidan. Chiq! Hamma yo'q, tamom, chiq! Tos bu yoqni oyog'idan qayirib, olib chiq buni. Jo ko'nmasa, biqiniga puf deb Abara. Uncha munchaga chiqmasdi kelinlar. Dod turdi. Hozirchi? Hozir fatada. Kiyov kelyapti. Qiz shunday chiqyapti. Bo'pti dedi. Yaxshi qolinglar. Sotasi, mayli qizim, yaxshi bor. Telefon qilarsan yetib olib. To'xta, onang bilan xayrlashib qo'y. Qaydasan, ey? Qizing ketyapti. Onasi ham tovoxonadan qarab, bo'pti, bor, ketaver, bor. Boramiz orqangdan, ketaver, bo'pti, baxtli bo'l. Ket. Bunaqa yig'lash ham yo'q. Dodlash ham yo'q. To'g'rimi, zamon rivojlanib ketdi, har kuni bir-birini telefonda ko'rib gaplashyapti. Bir-birini sog'. Mana ota yupatdi degan marosim bor mana. Ota yupatdi degan marosim bor. O'sha qizni uzatib yuborgandan keyin haligi otani yupataman deb oshna og'aylar mahalla ko'yib kiradi. 5-6 ta artist chaqirishadi o'sha yerga ham. Ziyofat, bayram bo'lib ketadi. Menga chaqirishdi, ota yupatdiga bir kelib keting dedi. Borsam otani hech yupatadigan joyi yo'q. Ota meni urib olgan. Men aytdim, otani yupatish emas, u otani uxlatish kerak dedim. Bo'ldi, yetarli bo'pti bugunga dedim. To'y bo'lsin, to'ylarimiz ham chiroyli bo'lyapti. Mana to'ylarimizda har xil mana chet eldan haligi artistlar kelyapti kerak bo'lsa, haligi Yevropa urf-odatlari ham va nima bo'ldi hozir mana valsga tushib, tansaga tushyapti keling, kelinki ular bir oy repetitorga borib tansaga tushadi. Bu yerda ona hala hena vay toba. Yana haligi love story deb yigit bilan qiz to'ydan oldin birga yurganlar, rasmlarni chiqarib, muzikalar, mashaqa juda bir ajoyib bo'lib ketyapti. Keyin to'ylarda haligi chet eldan kirib kelgan bir urf bor. Haligi to'y kuni kelin gul otadi. Orqasiga qaramasdan gulni otib yuboradi, erga tegmagan qizlar boya gulni olaman deb mashaqa. Havo jangi boshlanib ketadi. Tas endi yaqinlashganda tas oyog'ini tortib qo'yib o'rniga o'zi tushib ketyapti mashaqa qilib. Qizlar bu yoqda qolib, kampirlar ham ketyapti. Tabakini bo'lsa ham ushlab qolaylik deb. U nimaga gulga intilar ekan desam, uni ma'nosi bor ekan. Kim o'sha gulni qo'lga kiritsa, baxti ochilib, to'yi tezlashib ketar ekan.
shunaqa irim bor ekan. Endi men vodiyga boruvdim, ona hollar to'g'ri bo'lsa to'g'ri deysizlar, yarim soat kuldim. Shu irimni sal boshqacharog'i bor ekan, qadimiyrog'i bor ekan. To'y kuni irimni qarang. Kelin dugonalar orqasiga tepib qo'ysamish. A, eshitganlar bormi shu irimni? Ha, bor ekan. Ha, bormi shunaqa irim? Baxti ochilib ketarmish. Uch marta tepar ekan, orqasiga qaramasdan chiqib ketish kerak ekan. Qizlar ham ishonar ekan bunga. To'y kuni kelinni oldiga qatar bo'lib kelishar ekan, o'rtoq baxtli bo'l. Bizga ham nasib qilsin, endi xizmat bo'lmasa bitta-bitta tepib qo'yasan, ha? Ikkinchi piyodan kel, o'rtoq iloji bo'lsa meni qattiqroq tep. Sandan oldin Nargiza ham tepdi, foydasi bo'lmadi. Yoshi ham 35 ga qarab ketyapti. Bir 7 marta tepaver, nima ketdi sandan? Kelin ham yerinmasdan tep chiqar ekan hammasini. Baxtli bo'l, mahalladan yo'qib ket. Ko'zimga ko'rinma, orqangga qaramay chiqib ket. Baxting ochilib ketsin. Hammasini tep kelyatimda qarasa, orqaroqda xolasi ham turganmish mana daxil. Ko'rib qol. Voy, xolasi eringiz bor-u? Savoy jiyan tepaver, patchan yoqmay qoldi keyingi paytda. Alkash bo'lib qoldi, bahonada qutulib olaman. Ayollarimiz sog' bo'lsin. Ayollarimizni bitta tomoni bor, mana erkaklar bilib olinglar. Ayol kishi qayeri bilan sevadi deydi? Qulog'i bilan sevadi. O'shuncha erkaklar, shirin gapiringlar. Shirin gapiringlar. Men seni yaxshi ko'raman. Men seni sevaman. Men sendan boshqasiga qayrilib qaramayman deb qo'yavering, yolg'onni Xudo kechirsin, mayli. Hazırlaştım. Salomat bo'linglar. Men gapiraman desam gap ko'p, lekin bu konsert maraka emas. Bir marta Hali Sher Fayz ustozlari Ozodbek Nazarbekovdan gap eshitib olganman. Konsertida ko'p gapirib qo'yib. O'shaning uchun xursandman sizlarni ko'rishganimdan. Bugun ajoyib san'atkorimiz, el suygan san'atkor, ham shoir, ham bastakor, ham xonanda Ali Sher Fayz konsertlarida ko'rishdik. Konsert dasturi davom etadi. Sahnaga yana bir bor O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ali Sher Fayz.